Taksi chaqiruvdingmi? Ha, hozir kelib qolsa kerak taksimiz. Manman o'sha taksi. Manman o'sha qotil deyotgandek bo'lyapsiz o'zi ham. O'tir. Yurchi, bilgan duolarimizni o'qib ketaveraylikchi, bir gap bo'lar a. Kechirasiz, sizga nima deb murojaat qilsam bo'ladi? Machete. Machete aka, muzika qo'ysam bo'laveradimi? Voy. Rahmat. Oh! Mayli telbadanglar! Mayli devona! Va! Qo'shiq sevgi haqida ekani onani eslatib yuboryapti. Senga shunaqa bo'lyapti. Va! Taksi qilaman, klientlar manziliga yetkazaman. Chekkaroqqa olib borib so'yib yuboraman deyotgandek eshitilyapti-da. Aka, konditsioner yoqsak maylimi? Yo'q. Ishlamaydimi? Usta tuzatdim deb aldabdi. Bugun borib so'yaman. Seni bo'yningda bo'ladi shu. Yo'q aka, man o'lib qol, aka, o'chirib qo'ying, man odam o'lib qolmasin mana deb aka. Man bir umr o'zimni kechirolmayman aka, kerak emas konditsioneringiz ham. Yo'q, aka. Menga qara. O'rtog'ing nima gapirmayapti? Do'stim tildan qolgan. Qachon? Tug'ilganda. Oz gapirtiraman o'rtog'ing. Gapir! Va, gapir! Aka, qo'yavering. Gapirmasa ham yashab turaversin. O'chir! Oti nima? Tilsimoy. Tilsim! Ho aka, ho.